Do'stlar, mana bunaqa yong'oq chaqadiganlarni so'rovdi alimenli. Ko'pchilik. Krokodil deymi? Kimga bu kerak bo'lsa, mana bunaqalari bor ekan. Alimenli chugulliklari bor ekan. Keyin mana oddiylari bor ekan. Bular narxlari nechi pul? 40 mingdan ekan. Nerjabeka cho'ynaklar. Nerjabeka cho'ynaklar nechi puldan, Alfiya opa? 50 mingdan boshlab 300 minggacha. 300 minggacha ekan. Yangilari endi qimmatda. Qozonchalar mana 1 litrli, shu rossiyskiy. 1 litrlidan bor ekan. Xohlagan turishgacha. Katta kichik termizlar mana. Ketib qoldi. Termizni so'rayman desam, hozir egasi ketib qoldi, kelishadi, so'raymiz. Flyagalar 30 litrli. Flyagalar nechi pul? 300 ming. Qozoncha 100 ming ekan. Termizimizchi? Ichi yaxshi, ha? Ichi 200 ming ekan. Kastrulkalar, katta kastrulkalar. Katta flyagalar ham bor, 45 litrli. Katta kastrulkalar nechi puldan? 600 bor, 700 bor. 100 ga Ha, 600 mingdan 700 minggacha, kichkinalari.